har bir nafs hayot dunyoda nima ishni oxirati uchun taqdim qilgan va nima ishni dunyosi uchun qoldirgan yaxshi biladi o'shanda ya'ni oxiratning uchun nimanidir taqdim qilgin oxirat uchun amal qilishlik desa odamlarda go'yoki bu ikkinchi darajalik narsa kelajak emas u hozir yoki odamlarda ba'zi kalomlarni eshitamiz o'zingga qilganing yaxshiku shuni boshqaga shuni bir berib yurganingdan ko'ra degan narsalarni eshitib qolinadi inson go'yoki oxirat uchun amal qilishligi birov uchundek holbuki alloh aytyaptiki alimat nafs har bir nafs nimani oxirat uchun taqdim qilsa bu o'zi uchun taqdim qiladi buni rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda tushuntirib beradilar ayyukum malu varisihi ahabbu ilayhi min malihi rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga shuni tushuntirish uchun savol beradilar mana savol kimga o'zining molidan ko'ra ortidan qolayotgan merosxo'rlarning moli saqlanib qolishligi suyukliroq bu savolni rasululloh sahobalarga berdilar mana hammamizni qo'limizda mol dunyoyimiz bor nimamizdir bor qo'limizda kimgaki shu mol dunyosidan o'ziniki emas bola chaqasiniki qolsa muhimroq bu narsani inson o'ylab ko'rib javob berishlik kerak o'zingni moling o'zingga suyukliroqmi yoki bola chaqangniki qolishligi senga suyukliroqmi masalan tasavvur qilgin bir uy bir uyda mollar turibdi seni ham moling bor bola chaqangni ham moli bor shu uy yonib ketishligi kerak faqat bir kishiniki saqlanib qolishligi kerak yoki seniki yoki farzandingniki kimniki qolishligi suyukliroq senga inson maqtonchoqlik qilib lof urib yo'q men bolamni o'ylayman bolamniki qolishi kerak deyishligi mumkin lekin yo'q haqiqatni aytgin haqiqatni sahobalar ochiq odamlar edi maqtinchoq emas edi ular lof urishmas edi ochiqni aytishdi ya rasululloh kim bo'lsin baribir o'ziniki muhim o'ziga bugungi kunda shuni ko'rib turibmizku mana hayotda insonlar ota bola mol dunyo uchun talashiyotibdiku mana demak mol o'zingniki muhimroqmi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilardeydilar bunda bilib olinglarki o'zlaringni mollaring o'zlaringga shirin bo'lsa o'zlaringni mollaring o'zlaringga muhim bo'lsa molni o'zingniki qilmoqchimisan maqoddama oxiratingga taqdim qil o'zingniki bo'ladi bo'lmasam u mol bugungi kunda inson hayot dunyoda bolam kiyintiraman deb bolamni yediraman bolamga uy qolsin bolamga joy qolsin deb qilayotgan ishlari rasululloh aytyaptilarki birovniku dunyosi uchun qoldiryapti lekin li nafsik o'zingga nima taqdim qilding oxiratga u birovnikiu seni bolangga qoladi bolangdan birovga qoladi lekin o'zingniki qilmoqchi bo'lsang topayotgan molingni peshona ter to'kib topayotgan mol dunyoingni o'zingniki qilmoqchimisan maqaddam oxiratingga taqdim qilgin bu tushunchani tushunmasa inson yuqoridagi gaplar hayotdan yo'qoladi o'zimniki birovniki degan gap bo'lmaydi odamzod hozir birovga bir narsa berayotganda birovniki deyishligi bu to'g'ri emas birovga beryapman birovga beryapsan birovdan ko'ra o'zingnikini ravo ko'rgin degan gaplar balki insonni oxirati uchun berayotgan narsasi o'ziniki deyaptilar mana bugungi kundagi yana bir tushunchani to'g'rilash bor qur'on sunnat bugungi kunda bizda odamlarda hamma birovga otaydigan bir o'qiga aylanib qolgan ya'ni falon oyat kelib qolsa mana oyat senga o'xshaganlarga tegishli ekan deb o'tiradi odam yoki bir hadisni eshitib qolsa mana bu hadis falonchaga o'xshaganlarga tegishli ekanda deb o'tiradi lekin biror nafs yo'qki menga tegishlisi qani degan jon olloh qur'on sunnatda bizni shuni istayaptiki alimat nafsu ali har bir nafs o'zi istasin nimani taqdim qilgan nimani qoldirgan ya'ni birovga tegishlik emas o'zingga nima tegishli qur'on sunnatdan shuni istagin har bir nafs